Uh, man garvard universitetida uh, it management essential degan programmasi bor o'sha uh, programmasini man tugatdim ko'zimni oldida programmani yozib manga ko'rsatdi mana endi sen qilgin dedi men uni qaytarib ko'rdim bir paytda mani hayotim qanaqadir <laughs> o'zgarib ketgandey bo'ldi har <laughs> shanba yakshanba bo'layotgan laboratoriya m n emas man kunlab balkim soatlab kutadigan bo'ldim jon toshmatov mnsizga 50 dollar emas 60 dollar emas, sizga 100 dollar soatiga beraman dedi endi hayajondaman nimaga tushunmayapman bu odamni deyapmanda ko'chilik o'ylashi mumkin amerikaga borsangiz hozir hayotingiz ol hamma muammolaringiz o'zidan o'zi yechilib ketadi bo'ldi все mashina olasiz uy olasiz no unaqa emas kechqurunlari bor fermaga borib kerak mol soqqan paytlarim ham bo'lgan restoranga kirib ishlagan paytlarim ham bo'lgan Yo'lning o'rtasida qor 1 metr 2 metr bo'lib ketgan mashinam buzilib qolgan odam o'tmaydi moshina hech qanaqa harakat yo'q programma tanlash yo yo'nalish tanlashdan avval siz it fundamental ilmlarini o'rganishni boshlang mana shu o'zbekistondan turib amerika avstraliya angliyalar bilandg birinchi o'rinda aloqani o'rnatishimiz kerak yaxshi it bu kompetensiya ya'ni bu raqobat degani mayli san qila olmasang boshqasiga beraman deydi siz o'ylamag o'ti l programma hayot shunaqa go'zal mazza qilib ishlaysiz kerak yo'q bunaqa xatolarni faqat siz yashab ko'rishingiz kerak man amerika qo'shma shtatlaridan turib it sohalari it kompaniyalar bilan ishlagan holda ular bilan kontraktlar tuzib u yerdan it ishlarini o'zbekistonga olib kelmoqchiman assalomu alaykum barcha live kuzatuvchilari xorijdagi vatandoshlarimiz bilan suhbatlarimizni davom ettiramiz bugungi mavzuyimiz it sohasining kelajagi va muvaffaqiyatli karyera qilish ushbu mavzuda suhbatlashish uchun amerika qo'shma shtatlarida yigirma to'rt yildan beri istiqomat qilayotgan hamda o'z faoliyatini olib borayotgan shuningdek my it education kompaniyasining uh, rahbari jon toshmatovni studiyamizga taklif qilganmiz assalomu alaykum vaqtingizni ajratib studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat vaalaykum assalom mashhurxon siz ham taklif qilganingiz uchun sizdan minnatdormiz keling dastlab siz bilan yaqindan tanishib olsak o'zi asli qayerdansiz qayerda o'sib ulg'aygansiz o'zim uh, to'g'rimda biroz gapiradigan bo'lsam man uh, farg'ona viloyati uh, furqat tumani oldingi kirov rayoni bo'lgan ya'ni nabahor shaharchasida uh, tug'ilib osha yerda Uh, o'rta ta'limni olib uh, keyinchalik man farg'ona poltexnika institutiga kirib o'qiganman и uh, o'shandan so'ng uh, man to'qson sakkizinchi yilda amerika qo'shma shtatlariga uh, ilm olgani uh, ya'ni muvaffaqiyatga erishganman o'shandan beri yashayapman amerikada uh, <coughs> man, uh, upaytlar, it sohasi bo'yicha qayerlarda tahsil olgansiz o'zbekistonda va xorijda farg'ona poltexnika institutida man u paytlar it rivojlanishini taraqqiqotini uncha uh, hali dunyo ko'rmagan edi endi boshlanish payti edi uh, man iqtisod muhandislik nimasiga kirganman fakultetiga uncha itga aloqasi yo'q edi lekin man itga qiziqishim asosan amerika qo'shma shtatlariga borganimdan so'ng man bildim informatsion uh, texnologiyasini kelajagi judayam katta buyukligligini u uh, yerda texnologiya bo'lgan munosabat ularni yoshlarni universitet kollejlarni ko'proq shu informatsion texnologiya e'tiborini man bildimki demak uh, man o'zimni faoliyatimni uh, qanaqadir it sohasiga uh, yo'naltirishini ko'rdim o'zim garvard universitetida ham tahsil olganmisiz ha uh, man garvard universitetida uh, it management essential degan programmasi bor o'sha uh, programmasini man tugatdim u uh, yerda juda yam katta Uh, biz uh, ilm va tajribaga ega bo'ldim ularni o'qitish metodlari uh, ozgina boshqacharoq uh, onlayn ravishda bo'lgan endi buni korona munosabati bilan uh, afsuski endi lekin uh, man judayam uh, ko'p tajribaga ega bo'ldim mana shu o'qish davomida endi manda endi taqqoslash tajribasiga egaman chunki man vatanimiz o'zbekistonda ham o'qiganman amerika qo'shma shtatlarida ham o'qiganman yaxshi yomon tomonlari qaysi metodika yaxshi ishlaydi ya'ni talabalarga qaysi tomondan yondashish kerak qanaqa qanday qilib ilmlarni tezroq olish kerak va shuni hayotda qanday qilib qo'llash kerak mana shularni m man o'zim ko'rib bordim ikkaa tomonda ham aha tushunarli demak xorijiy ta'limni hamda o'zimizdagi ta'limni agar solishtiradigan bo'lsak tizimda qanday muammolar bor va bu muammolarga sizda qandaydir yechim bo'lsa ayni vaqtda bizga berishingiz mumkin albatta endi ikkala tizimni ham qaraydigan bo'lsak uh, haligi inglizcha uh, aytganda there is no perfect system ya'ni mukammal narsani o'zi yo'q <laughs> shunaqa shuning uh, uchun hamma uh, tomonlama yuz uh, pроtsent hamma yaxshi bo'ladi degan narsa bo'lmasligi kerak chunki hayot unda bir nimaga yetib borgandan keyin uh, уже o'zlashtirish to'xtab qoladida taraqqiyotga odam to'xtab qoladi shuning uchun <laughs> har doim inglizcha uh, improvement deydi uh, <laughs> ya'ni rivojlanish <laughs> yani, biln rivojlanishga har doim uh, anaqa bo'lish kerak shuning Uh, man tavsiya qilaman uh, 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 mani o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda ko'proq amaliyot amaliyot teoriya bo'lsin teoriya bilan birgalikda har bitta klasslarni mana masalan deylik kompyuter sohasi bo'yicha bo'ladimi uh, kimyomi uh, fizikami boshqa uh, yo'nalishda bo'ladimi uh, laboratoriyalarni ko'proq yaratish ya'ni uh, bizda aytamiz hands-on experience deymiz ya'ni o'sha talaba Uh, mani o'zimni filosofiyam shunaqaki qirqqa oltmish uh, qirq foiz ko'proq teoriya bo'ladigan bo'lsa nazariya bo'lsa nazariya bo'lsa oltmish foiz tajribada shuni amalda shuni ko'rish kerak talaba mana shu narsa yetishmaydi ko'p uh, bizni nimalarda biz ko'proq teoriyaga e'tibor beramizda lekin mana shu biz aytayotgan amaliyotni ya'ni tajribani yani, unutib qo'yamiz albatta baribir o'quvchilarga umuman olganda talabalarga nazariy bilimlarni bergan bilan ular ertaga aynan o'zlari olgan bilimni amaliy jarayonda qo'llay olishmasa yaxshi kadr bo'lib ham yetisha olmaydi. bu borada men ham fikrlaringizni qo'llab quvvatlayman albatta keling ozgina bir bolaligingizga qaytib kayfiyatni ham ko'tarib olsak eshitishimcha <laughs> bolaligingizda astronavt bo'lishni juda orzu qilgansiz lekin mana bugun oldimizda katta bir <laughs> kompaniyaning rahbari it bo'yicha mutaxassis o'tiribdi bunga nima sabab bo'lgan nega aynan it sohasini tanladingiz endi har bitta yosh farzandni har bitta insonni yosh yoshligida har xil shu etaplari bo'ladi jarayonlardan o'tadi yoshligingizda birinchi sinfingizda bitta sizni hayolingiz bo'ladibeshinchi oltinchi sinfga borganiza yana bitta bir maqsad bo'ladi oxiri o'n birinchi maktab o'n ikkinchi maktab yoshga yetganda sinf ketganda уже o'sha sizni qo'ygan maqsadlaringiz ham ozgina o'zgarish boshlaydida hayotga hayotni tizimiga mana bu trendga siyosatga iqtisodiy hamma narsa ta'sir qiladi atrof muhit sizni o'sayotgan oilangiz har bitta insonni o'zini kumiri bo'ladi hamma o'sha mana shu faktorlar ta'sir qiladida shuning uchun man yoshligimda masalan astroonam bo'laman degan bo'lsam yoki advokat bo'laman degandirman yoki shunga o'xshagan narsa bo'ladi u yillar davomida o'zgarib o'zgarib bir o'ylaymanki bu avvalambor endi yaratgan ollohni o'zi bir rizq nasibasi avvalambor har bitta farzand yoshligida u bo'laman bu bo'laman deyishi mumkin lekin olloh sizga bergan rizqi bo'ladi o'sha yerda sizni teradigan rizqingiz bo'ladida baribir o'shanga ham ishonish kerak endi meni rizqimni mana shu it sohasida bergan ekan mana shuncha yillardan beri terib yuribman lekin asosiy bir qiziqarli bir kichik voqea shunda bo'lganki man amerika qo'shma shtatlarida o'qib yurgan paytlarim unda man biznes administration bo'yicha yo'nalish bo'yicha o'qiyardim keyin yonimda xonadoshim u paytlari bitta universitetda yonimdagi universitetda kompyuter science bo'yicha o'qiyar edi va shanba yakshanba kuni laboratoriyaga borib laboratoriyada laboratoriya 'shu xona kompyuterlar bilan jihozlangan jihozlangan u yerda talabalar o'tirib o'sha aytganidek oltmish foizni yerda qiladi ya'ni tajriba o'sha paytlari bu iki ming sakkiz yigirma to'qqizinchi bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkiz to'qson to'qqizinchi yillar qariyb yigirma yil avval yigirma yil avval man unda ko'rib yurardim kompyuterga kirganimda voy shuncha kompyuter mani ko'zlarim judayam chaqnab ketib manga kompyuter yonimga berardi o'tirma mana san o'tir mana u o'tiraman deyardi man u paytlari boshida kompyuterda o'yinlarni ko'rib o'irardim chunki ilmim yo'q edi man bilmas edim kompyuter nimaga qodirligini uh, keyin kunlar o'tardi man har shanba yakshanba borardimda bir paytda şey o'sha yonimdagi xonindoshimni ko'rib kompyuterdan uh, uh, bir programmalar yasayotganini yes yes ko'rib qoldim man so'radim nima qilyapsan desam bu kompyuterda de man programma yozyapman dedi ha juda yam zo'r qiziqdi man uje e'tiborimni olishni boshladi keyin qiziqib qiziqib Uh, unga e'tibor ko'proq aytib o'yinni ham cheklashtirdimda man u kompyuterga qaramadim ko'proq u ekraniga qarashni boshladim и natijada haligi mani uh, xonandoshim sezdida xohlasang dedi man ham de, de, uh, sanga dedi hozir hozir sanga dedi ko'rsatib beraman qanday qilib programma yozishni bu juda ham oson dedi yo'g'e desam ha mana kompyutering bor dedi keyin sananga ham xuddi shu narsani ko'rsataman dedi shu bilan ko'zimni oldida programmani yozib manga ko'rsatdi mana endi san qilgin dedi man uni qaytarib ko'rdim bir payti mani hayotim qanaqadir o'zgarib ketgandey bo'ldi mani qo'ygan maqsadlarimnim o'zingizni topganday bo'ldi ha o'zim qanaqadir bir nima bo'lib ketdim shu bilan haligi qiziqish paydo bo'ldi har shanba yakshanba bo'layotgan laboratoriya man endi haftalar emas man kunlab balkim soatlab kutadigan bo'ldim borgim kelaverardi o'rtog'imga aytardim anaqaga borsak bo'ladimi laboratoriyaga bori kompyuter ishlayi desam yo'q o'rtoq shanba yakshanba kuni desam ha tezroq shanba yakshanba kelsin shu darajada anaqa bo'lib qolganmanda natijada o'tirib olib man programma yozdim u uh, paytlari java bor C, C++ plas uh, Linux edi linexs operatsionniy sistemalar bor edi uh, manga osongina birinchi qilgan ishim u so htmlni boshlang'ich nimasi veb dizayn qurishni ko'rsatib kuruşu berdi birinchi qurganim ana shundan boshlanib ketdi bu uh, man o'zimni saytchalarimni qurishni boshladim uh, rasmlarni qo'ydim videolar qo'ydim uh, video emas anaqa uh, nima deydi animatsion uh, giflarni qo'ydik i natijada mani qiziqishim juda orttirib ketdi man, man bildimki demak man yaxshi ko'rgan narsa mana shu ekan man soatlab o'tirishim mumkin ekan uh, hech qanaqa charchamasdan hech qanaqa fikrim o'zgarmasdan shuning uchun aytarmanki yoshlarga ham man tavsiya beraman birorta uh, sohani tanlamoqchi bo'lsangiz siz pulni ko'rmang avvalambor siz ancha pul qilaman ekan emas siz ichingizdan yaxshi ko'rgan uh, mana shu faoliyatni tanlang shu siz yaxshi ko'ryapsizmi demak mana shu birinchi o'rinda turadi odamlar bor uh, pul uchun tanlaydida lekin oxiri borib shu ish uh, emas bir qanaqadir majburiyat bo'lib qoladi odamlar ishga borish uchun ham uh, borishim kerakda afsuski pul bermaganda bormas edim уже bo'lmaydi agar o, siz pulni olib tashlab turib shuni odamzodni o'zini yaxshi ko'rgan narsasini qil desangiz pulni ham ko'rmaydi sharoitni ham ko'rmaydi mana shu yaxshi narsa mana shu man yaxshi ko'raman shu narsani soatlara o'tiraveraman degan narsa paydo bo'ladida o'shaning uchun man o'ylaymanki tavsiyam har doim shu sohani yaxshi ko'ryapsizmi shu sohani qattiq ushlab shu narsani o'rganing faqat pul uchun bo'lmasin maqsad shu o'rinda yana bir qiziqarli fakt ham bor aynan inson o'zini yoqtirgan qiziqqan sohasi bilan shug'ullansa boshqalarga nisbatan uzoqroq umr ham ko'rarekan shunday aynan a, it sohasini ko'pchilik bugun chindan ham pul yuzasidan ya'ni yaxshiroq daromad <laughs> topish maqsadida tanlamoqda xursand bo'lgan jihatim siz bu kasbni chindan yaxshi ko'rib tanlagan mm. ekansiz o'ylashimcha mana shu sababdan ham siz o'zingizni kompaniyangizni ya'ni o'zingizni bir o'quv markazingizni ochgansiz mana shu o'quv markazingiz haqida ham gapirib bersangiz aynan buni o'zbekistonliklarga qanday foydasi bor juda judayam yaxshi savol bo'ldi o'rinli savol man o'zim bu kompaniyaga asos solishimni ozgina tarixini aytib beradigan bo'lsam undan avval man ə, katta katta kompaniyalarda ishlaganman ibm kompaniyasida ishlaganman undan keyin man oxirgi full time deydi buni bitta kompaniyani boshlig'i bo'ldim it bo'limida judayam health care kompaniya ya'ni sog'liqni saqlash bo'yicha u yerda man juda katta ilovalarni qurdik mani jamoam bilan birga o'zimni programmistlarim dasturchilarim qa muhandislarim hamma hamma o'zimni nimam bo'lgan jamoam bo'lgan ular bilan birgalashib biz programma tuzdik keyin shu bilan ikki ming o'n to'qqizinchi yillarda man o'zi anchadan beri itda bitta bir orzuyim bor edi shu orzuyim davlat sektorida ham bir qanaqadir ozgina bo'lsa ham aralashish ozgina bo'lsa ham ko'rish strukturasini o'rganish qanday ishlaydi it sohasi cyber sybersecurityga juda ham qattiq qiziqdim va shu xayolimda shu yurar edi endi man cчастный kompaniyada ishlardim lekin shu narsani qanaqadir kutib yurardimda ikki ming o'n to'qqizinchi yilda bir imkoniyat o'ziga o'zini taqdim etdi shu qanaqadir yo'limga tushib qoldida bir katta kompaniya manga telefon qilib jon toshmatov siz mana faoliyatingizni biz kuzatib boryapmiz juda judayam yaxshi muvaffaqiyatga erishibsiz sizga bitta bir yaxshi taklif bor edi agar ma'qul kelsa bizda davlat strukturasida ya'ni amerikani smbsiga to'g'ri keladi ya'ni o'zbekistonni snbsi ya'ni milliy xavfsizlik nimasiga to'g'ri keladi amerikanikiga smb deymizmi milliy xavfsizlik deysizmi u yerda cyber security bo'yicha konsalting kerak bo'ladi sizni nimangizdan foydalansak kontrakt bo'yicha lekin hozircha bir sakkiz oy shu bir yil atrofida dedi keyin man u paytlari puliga ham qaramadim chunki man o bepul bo'lsa ham shuni qilmoqchi bo'ldim gap ko'p paytlari pulda bo'lmaydida Uh, keyin manhu tayyor bo'lib turavdim man tomoshabinlar bilan uh, man obunacha bilan bo'lishishga roziman masalan amerikada masalan IT sohasi qancha pul qiladi mana shularniln hamman bo'lishaman chunki bu sir emas chunki ko'p IT aytischilarimiz amerikada ham vatandoshlarimiz hozir judayham katta kompaniyalarda ishlashyapti ilimlar olishyapti taraqqiqot juda ham yaxshi endi biz ilgarigi davrda borganlarimiz uchun bizda ham o'zimizga yarasha fikrlarimiz borda endi o'sha payti man aytdimki man mayli ellik dollar bo'lsa ham soatiga oltmish dollar bo'lsa ham man ishlayveraman dedim keyin shu bilan yo' yo yo'q jon toshmatov man sizga ellik dollar emas oltmish dollar man sizga yuz dollar soatiga beraman dedi keyin man aytdimki hazillashib aytdimki man senga pul bermayman deganingda man qabul qilardim qilardimu desam yo'q hazillashib yo' yo' unday qilmaymiz biz dedid ishonasizmi an shunaqa qildi yuz dollar soatiga menga shu ishni berdi shu bilan keyin man eski kompaniyamga man uzr so'radim man aytdim shunaqa dedim ikki hafta vaqt berdim man ketmasam bo'lmaydi dedim shu bilan man saberuga kirib keldim i ikki ming yigirmanchi yilda ikki ming o'n to'qqizinchi oxirgi yili ikki ming yigirmada afsuski dunyoni korona judayam qattiq egallash boshladi bu amerikani ham chetlab o'tmadi aynan amerikaga judayam og'ir keldi nyu york shahrida va boshqa joylarda afsuski bu narsa o'ziga yarasha iqtisodga judayam katta ta'sirini ko'rsatdi ko'p ishlar um, ya'ni o'zini faoliyatini to'xtatishga majbur bo'ldi ya'ni cheklashga har bitta sohaga ta'sir qildi har bitta sohaga ta'sir qildi uh, endi uh, bir narsani man bir g'urur yo bir xursandchilik bilan ayta olamanki mana o'zimni tanlagan soham it sohasi ko'p muhlatda vaqtda o'zini yo'qotib qo'ymadi shu oradan bir oymi ikki oy o'tdida o'zini yo'lini yana o'zini nimasini yanadan yana yana inglizcha aytganda reinvent themselves dedi, ya'ni o'zini yangi nimalarni ochishdi qirralarini bu degani zoom paydo bo'ldi onlayn distansion narsalar paydo bo'ldi bu urg'u juda ham ko'proq ya'ni <laughs> hozirgi uh, pandemiya paytida odamlar uyda o'tirganda biz it uh, mutaxassislari to'xtab qolmadik ishlashdan biz aytdiki to'xtab tur bizni nima to'xtatayapti? hech narsa ha bu yerda o'tirib ishlashimiz shart emas Ha, biz uyimizdan o'tirib ham hozir karantin paytida ham ishlab o'tirib loyihalarni ustidan ishlasak ekan demak bizga faqat internet bo'lsa va kompyuter kelsa kerak bo'lsa bo'ldi va shu xolosa keldi mana shu bilan уже bizni uh, it sohasida uh, yana ham rivojlanish kuchayib ketdi yana bitta ofisga taqalib qolmadikda bitta tomonda o'tirib olib uh, ishlashga majbur bo'lmadik shu bilan ko'tarilib ketdi mana shu uh, bilan man o'zim ishlab yurgan paytimda atrofdagi o'zimizni vatandoshlarimiz broklinda yashaydigan nyu yorkda yashaydigan ukalarimiz opalarimiz singillarimiz jon aka siz itida ishlaysiz biza hozir uyda o'tiribmiz hozir karantin shundan foydalanib bizga o'rgatsangiz qanaqa bo'ladi dedi hazil hazil qilib shunaqa qilib bitta paydo bo'ldi ikkita bo'ldi beshta bo'ldi o'nta bo'ldi yigirmata bo'ldi shunaqa ko'payib ketdi и natijada man aytdim to'xtab turib vaqtim boshqanaqa ham bo'lmayapti undan bularga o'qitay dedimda shu bilan man olti oy mobaynida otalik programmani ya'ni to'rt yillik o'sha universitetda o'qiydigan programmani man jamlab turib o'sha uh, akademik ilmlarini man uh, faqat itiga ko'proq uh, moslashtirib olti oyn ichida man uh, dars berishga nima qildim ya'ni full fullstack development bo'ladi hozir ko'proq ya'ni nima uchun именно full stak chunki uh, it sohasini ko'p jabhalarida ko'p yo'nalishlarida bakalavr uh, ya'ni diplomi kerak bo'ladi ba bakalavr bo'lishi shart amerikada agar siz uh, keyinchalik karyerangizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz katta kompaniyalarda baribir bakalavr bo'lisi kerak minimum bo'lsa ham kam kamida bakalavr computer science yoki kompyuter uh, systems yoki matematika fizika mana shulardan ozgina yo'nalishdan kerak bo'ladida lekin ben, uh, ben, karantik, karantik manashi, man bitta narsani m o'sha boshida ham aytganman karantin boshlanishidan oldin ham mana shu man aytayotgan tavsiya berayotgan yo'nalish ya'ni ful stak development veb development bularga to'rt yillik besh yillik o'qish kerak emas tushunarli shuning uchun mana shu yo'nalishni man juda yam tanladimda va natijada my it deyu yoki my my it education degan korxona ya'ni e, o'z faoliyatini boshladi aynan mana shu nuqtaga ge, yetib kelguningizga qadar sizda bir qancha qiyinchiliklar bo'lgani menimcha hammaga yam bo'lsa kerak ko'pchilik muvaffaqiyatli insonlarni ko'rganimizda ularni qiyinchiliklari ko'zimizga aslida ko'rinmaydi keling aynan qiyinchiliklar haqida gaplashsak amerikaga ilk borganingizda qanday qiyinchiliklarga ge duch kelgansiz va aynan o'zbekistondan yurtdoshlarimiz amerikaga borishsa qanaqa qiyinchiliklarga ge duch kelishlari mumkin ularni nimalar kutib turibdi oldinda <laughs> judayam judayam zo'r qiziqarli va muhim savol bo'ldi bu demak o'ziga uh, ma'lum uh, hamma joyni uh, o'ziga yarasha tosh tarozi bor degandek uh, amerika qo'shma shtatlarida ham man ilk bor kelganimda esimda bor to'qson sakkizinchi yilda yigirma oltinchi iyunda man amerika qo'shma shtatlari nyu york shahrini jonof kennedy degan xalqaro aeroportiga tushdim o'zimga yarasha anaqalarim bor taassurotlarim endi boshqacha bu yerdagi atmosfera muhit juda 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 katta man bitta narsani birinchi daqiqada man bildim tushganimdayoq e, o'sha aeroportni sal tashqarida manga masalan e, bir narsa solmoqchi bo'ldim man u paytlari telefon smart telefonlar yo'q edi bizda o'sha kodak nimalar bor edi rasmga oladigan fotoapparatlar bor edi uni siz lentasini olib anaqa qilishingiz kerak uni qog'ozga chiqarishingiz kerak to'g'rimi shunday ko'chaga chiqdimda bitta qora tanli ya'ni afrikan amerikcan deymiz amerikada afrikan american e, fuqarosi turgan ekan man sekin so'radim excuse me dedim ya'ni kechirasiz men aytdimki wolgris degan magazinlar bo'ladi osha paytda ya'ni farmasevt s shu ular qilib beradi Can you tell me where nearest pharmacy is? dedim ya'ni yaqin uh, bo'lgan farmasiy qayerda dedim dedimda manga qaradida whats up dog dedi endi uh, bu slang amerikancha bu urban language hisoblanadi uh, whats up dog degani bu nima gap qalaysan nima ishing bor deganday endi man o'rgangan ingliz tili to'g'ridan to'g'ri doğru tarjima qilsi to'g'riman <laughs> to'g'ri tarjima biz shunaqa <laughs> qilganmanda chunki man uh, slanglarni <laughs> uncha jargonlar bor slanglar bor amerikani <laughs> dialekti boshqacharoq chem uh, biz bu yerda o'zbekistonda o'qitgan ingliz british inglizda ozgina nimasi bor endi ko'proq desam ham bo'ladi chunki u yerda urbanization bo'lib ketganligi uchun urban language deymiz ya'ni uh, afrikan amerikan u um, uh, yerda amerikada -Amerika dunyoni uh, почти <tale> hamma millatlarni nimasi bor <laughs> ta'siri bor o'sha tilga nisbatanda uh, shu bilan whatsapp dog deganda man bundoq qaradimda man tepamga qarayapman man tepamda nima bor ekan tepamda it bormikan dedimda de endi o'zimga o'zim anaqa bo'lyapman endi ham ozgina tushunmovchilik bo'lyapti vosabdoq deganda man o'shanig uchun rosa qotdimda endi endi o'zim ichimda endi hayajondaman nimaga tushunmayapman bu odamni deyapmanda demak hmm. yani mani o'rgangan inglizchalarim qayerga ketdi bo'lmasa <laughs> to'yfular juda <laughs> yam yaxshi bal balda olganman olimpiadalarga qatnashganman bu yerda ham tez gapiradi и shu -e bilan bir narsa amallab tushuntirdim an aytdim shunaqa shunaqa mani kameram bor ihaamera dedimdedim keyin a okay Oh, dedida keyin shu bilan manga yo'lyo'l ko'rsatdi mani birinchi reality bilan face bo'lganim ya'ni uchrashganim ya'ni hayotda anaqa qilganim shu bo'lgan ntivntbilan ko'rishganda man bildimki значит hali ishlarim juda ko'p ekan ya'ni o'zimni ustimda ishlaydigan hali demak mani hozirgi shu paytgacha olib kelgan anaqalarim bu bu yerda hech narsa emas bu prosta haligi ozgina fundament xolos ekan dedimda de, shu bilan kirib ketdim endi qiyinchilikka keladigan bo'lsa, bu albatta bu qiyinchilik emas bu borgandan keyin ko'pchilik o'ylashi mumkin Amerika borsangiz hozir hayotingiz ol hamma muammolaringiz o'zidan o'zi yechilib ketadi bo'ldi все mashina olasiz uy olasiz No, unaqa emas afsuski afsuski unaqa emas chunki u borgandan keyin amerikasiklar ham mana o'sha yerda yillab davomida tug'ilib o'sib yashaydi mehnat orqali bo'ladi hammasi o'zgarish yarasha qonunlari bor o'ziga o'sha sharoitlarga nima qilishingiz kerak um, ya'ni raqobat degan narsa bor chunki u yerda siz uh, sizni uh, raqobatga nima qiladigan darajada bo'lishingiz kerak <mihim> to'qnashadigan ya'ni qo'lingizdan ish keladigan bo'lishingiz kerak tilni tushunadigan bo'lishingiz kerak kommunikatsiya bo'lishi kerak shu bilan man og'ir uh, uh, ishlarda ishlaganman fermada ham ishladim restoranda uh, uh, haligi idish tovoq yuvadigan ham bo'ldim va man ko'rib bordim hayotni har tomonlama ham inglizcha ham lekin man bitta narsani man o'zimga o'zim aytaman miyamda bitta narsa bor edi har doim man baribir ham kelajakda bir mutaxassis bo'lishim kerak mutaxas mana shu narsa bo'lardi man professional mutaxassis bo'lishim shart manga farqi yo'q qanaqa qiyinchilik bo'ladi ikkita ishda ishlasam ham yoki kechqurun mana ishlasam ham deyadimda man kunduzlari o'qiyardim o'qishga borardim kechqurunlari borib fermaga borib kerak bo'lsa mol soqqan paytlarim ham bo'lgan restoranaga kirib ishlagan paytlarim ham bo'lgan man yashagan joyda viskonsin ayva degan shtatlarida qish juda judayam qattiq bo'ladi ishonasizmi yo'qmi o'sha paytlari man bitta eski moshinam bor edi eski moshinamda bu ishimdan o'qishimga kechqurun kelardimda kechqurungi kurslarni ham olar edim yo'lni o'rtasida qor bir metr ikki metr bo'lib ketgan moshinam buzilib qolgan odam o'tmaydi moshina hech qanaqa harakat yo'q и shunaqa kunlar bo'lgan moshinam buzilib qolib mani ko'zimga to'g'risi hayotim oldimdan o'tgan yana man bu yerda qolib ketamanmi bu yerda nima bo'ladi manga hozir hech kim yo'q bu yerda man ertaga bu yerlarda mana sarson bo'lib unaqa bo'lish niyatim yo'q ko'zlarimdan yosh oqib o'sha yerda man xayolimda har xil narsalar kelgan o'shanda alloh taolodan judayam bir nimalarni so'rardimda yo olloh meni bunaqa kunlarga solmagin musofir yurtda yuribman ota onam yiroqda vatanimdan uzoqdaman yo'l yo'lyo'l ko'rsatgin deganimda bir paytlari bitta moshina ko'zimni oldiga kelib yorug' tushdi ko'zimga keyin mundoq uyg'onib ketdim oyoqlarim uzilashni boshlagan uje chunki moshinam o'tamayapti sovuq juda yam minus u paytlari minus o'ttiz farangeytgacha borar edi o'sha to'qson to'qqiz ikki ming ikkinchi yillari shua amerikani taqlatib eshikni ochib Uh, taqaladi amerikasini bitta hisatlari menga yoqadi har doim pozitiv har doim sizdan birinchi o'rinda xavor oladida excuse me are you ok yo okay degan so'z shunaqa bir jarangdor eshitlyapti menga shunaqa olloh menga bir nima bergandeyda k parishasini jo'natadiyu taqaladi a okay ok deganni eshitdimda yes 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 please help deyapmanda i'm stranded here deyapman man bu yerda qolib ketdi man moshinamni o'tata olmayapman deyapmanda haligi odam manga yordam berib olib chiqib ketdi man haligi odamni quchoqlab o'zim minntdorchiligimni bildirdim qarang o'sha yerda agar hech kim moshina o'tmayaptida man qolib ketishim mumkin man balkim tirik chiqmasdim shunaqa kunlar bo'lgan man kunlar bo'ldi qiynalib bo'ldi o'qishni tashlab yuboraman man chidolmayman boshqa bunaqa qiyinchiliklarga degan miyamga ham kelgan hayolimga ham o'tgan bu narsa ham ishlab kelasiz ham o'qishga borasiz uyqu kam berayotgan oyligi ham u paytlari kam bo'ladi chunki hali siz qo'lingizda diplomingiz yo'q yo bir mutaxassislik yo'qda demoqchimanki qanaqa qiyinchilik bo'lishidan qat'iy nazar inson odam o'ziga bir qat'iy bir maqsadni qo'ysa hamma narsaga erishsa bo'ladi maqsadni odamzod qo'yish kerak shu narsani aytish kerakki uh, mayli hozir qiyinchilik bo'ladi inshaalloh ertadan keyin yaratgan olloh ko'rib turibdi bu narsani uh, va albatta sizga ne'matini ko'rsatadi rezultatini man o'zim kechirganim uchun aytyapman shu narsani uh, qaydandir yorug'lik beradi o'zi planlarni qilib qo'yar ekanda shuning uchun man hammaga mana utzlarimga ham talabalarimga hamma hammaga man tavsiya beraman ko'pchilik manga o'zbekistonda mana jon aka bir uchrashaylik jon aka maslahatingizni olaylik ko'p keladi man maslahatimni aytaman og'ir mehnat qilishdan qo'rqmang risk qilishdan qo'rqmang shu maqsadni oliy maqsad qo'ydingizmi sizni hech kim hech narsa to'xtatmasin hayotingizda sharoitlar qiyinchiliklar ba'zi bir odamlar chiqishi mumkin sizni o'sha maqsadga erishish uchun to'xtatishdan ey sandan hech narsa chiqmaydi nima qilasan buni qilib voy bunha og'ir mehat undan undanmana buday qili turib bunday qisang manbunaqy bo'lib ketar ekan degan yo'llar chiqadi sizni chalg'itadigan hayotda bir nimalar voqealar bo'lishi mumkin insonlar paydo bo'ladi shuning uchun o'shani qat'iy qiling mayli deng mayli hozir mandan bir natija chiqmayaptimi man baribir natija chiqmaguncha qo'ymayman deysizda i harakat qilaverasiz man shunga ishonaman natija beradi ertami kechmi natijasini olasiz ko'rasiz va o'zingizdan o'zingiz hali hayotda o'rgangan nima deydi o'zi nima deydi nima deydi o'qituvchi deydiyu hayotda o'rganganingiz bu boshqada hayota o'rganganingiz juda judayam boshqacha butun umr qoladi bu narsa tajriba bo'lib shuning uchun mana xudo xohlasa nasib qilsa shu kunlarga yetisin nevaralarimiz bo'lganda xudo xohlasa nevaralarimizga mana shunday bir voqealarni hikoyalarni aytib o'tirib o'tirishga bizni haqqimiz bor mana endi har bitta insonga shu kunlar yetib kelsin shunday bir tajribalarni bo'lishsin yosh avlod bilan deb o'ylayman aynan mana shunday maqsadlar ko'plab yoshlarda bor jumladan o'z maqsadiga it sohasini qo'ygan insonlar haqida gaplashsak yoshlar haqida gaplashsak aynan it sohasini egallamoqchi bo'lgan yoshlar ko'p o'ylashadi aynan nimadan boshlashni ko'pchilik bilmay yuradi aslida esa boshlash bu juda muhim narsa aynan it sohasini yoshlar boshlashni nimadan o'rganishni boshlashlari kerak qaysi dasturdan yoki qaysi tarmoqdan foydalanishsinta qanday tavsiya berasiz <coughs> men o'zim shu to'qson to'qqizinchi yildan beri shu it sohasiga nima qilib kelaman ishlab kelaman shu sohada bu soha juda yam aktual bir savol bo'lib kelyapti mavzu bo'lib kelyapti hamma hamma joyda bu faqat o'zbekistonda emas ruslarga ham braziliya xitoylar hindistonlik hamma hamma kimki aytga qiziqqan bo'lsa shu savol bu mavzu juda ham aktual <coughs> mani bitta nimam birinchi navbatda siz programma tanlash yo yo'nalish tanlashdan avval siz it fundamental ilmlarini o'rganishni boshlang asosini nima deyapman bu bubila kamida bir bir uch oycha vaqtni mana shu it fundamentalga e'tibor bering hali bir yo'nalish tanlamasdan turib shoshilmang chunki bu iyti misoli meditsinaga o'xshagan bir soha keng tarmoqli judayam keng tarmoqli chunki uyerga uh, kirganingizdan keyin masalan doktorga borsangiz avvalambor qaytringiz og'ryapti degan savol beriladi boshim og'riyapti ubim og'ryapti oyog'im og'riyapti yo ko'nlim anaqa bo'lyapti yo biro nima oldim yara bor manda yo shunga o'xshagan va sizga qarab o'shani yo'naltiradi siz mana bunga doktorga kiring bunga doktorga kiring ayt ham shunga o'xshagan itda faqat dasturchilar emas itda faqat o'tirib olsa yo'q afsuski unaqa emas u yerda juda ham ko'p u yerda datalar bilan ishlaydi analitika bilan ishlaydi projekt manejmentbor dizayn bor u yerda sistem administratsiyalar bor Uh, artificial intelligence bor business intelligence ya'ni bi deydi data warehouse data mininglar bor hozirgi kunda uh, virtual uh, reality va augmented realitylar bor bu juda ham yo'nalishlar hozir keng bo'lib ketyapti robotics bor ko'ryapsizmi undan tashqari the internet of things ya'ni hozirgi kunda smart houselar hozir hamma joyda bo'lyapti o'zbekistonga mana kirib kelyapti ya'ni uyingizda uh, mana shu wi fi bilan mana shu security kamera ya'ni ovozga quloq soladigan programma devayslar raqamlashtirilgan yani hammasi raqamlashtirilgan <hulli> ya, juda yam meditsinani hozir uh, itga juda qattiq bog'liqligi uh, uh, har bitta jabhani qaramaylik hozir it sohasi o'zini borligini shundoq bilib turib turibdi va hozir hech uh, kim endi orqaga qaytib ketish niyati yo'q endi tasavvur qiling kim hozir masalan hozir doktorga borsangiz endi hozir man o'zbekistonda man bilmadim lekin amerika qo'shma shtatariga doktorga kirsangiz ham sizni kompyuter sohasida kompyuterga kirib ismingiz familiyangizni va tug'ilgan yilingizni so'raydi shu ma'lumot bilan topib beradi tarixingizni va okey san deydi siz deydi mana bu doktor ko'rgansiz sizni историяngiz va nimaga kelganingiz va hokazo hamma informatsiya bor u yerda endi tasavvur qiling ilgari yigirma yil o'ttiz yil qirq yil oldingi davrni eslasak kirganingizda ilgari яшникlarda делаlar turardi ya'ni o'sha kasallik tarixi ha o'shanda siz familiya bo'yicha familiyangiz deyarli t deya t harfiga borardi olib uchida mana buncha nimani ochib bittadan t ch haligi alfabiti nima bo'yicha o'rin bo'yicha topib uni ham topsa topdi changi ustida changni artib keyin sizga olib kelardi demoqchimanki bu sistemaga yana kim qaytib boradi <laughs> hech kim qaytib bormasa <laughs> kerak deb o'ylayman uni orasida daftarning ayrim varoqlari yo'qolishi mumkin ayrim varoqlari yo'qolishi mumkin xudo ko'rsatmasin har xil tabiiy holatlar yoki bir yonib ketishi mumkin yo yo'qotishi mumkin yo suv to'kilib ketadi choy to'kilib v natijada eng muhim ma'lumotlar yo'qolib qolaredi yoki birovlarni kasalliklarini masalan deylik birovnikiga tiq'ib qo'yish mumkin bilmagan holda to'g'ri tushunyapsizmi buni barcha shu muammolarni informatsion texnologiyasi mana shu axborot texnologiya ya'ni dasturchilik bаза данных mana shu sistema yechishdi yəç, shu muammoni aynan shu o'rinda faktlarga ko'ra yaqin kelajakda the... deyarli barcha tarmoqlar u tibbiyot bo'ladimi ta'lim tizimimi barchasi <coughs> avtomatlashtirilgan raqamlashtirilgan tizimga to'la o'tishi va ko'plab it yangiliklari kirib kelishi kutilyapti nima deb o'ylaysiz bu jarayon it sohasiga qanday ta'sir qiladi ya'ni itda yana yangi yo'nalishlar tarmoqlar paydo bo'lishi mumkinmi yoki umuman olganda IT kelajagi haqida fikrlaringiz endi it har doim informatsion texnologiyasi umuman olganda juda ham tez ravishda bo'lib ketyapti mana shu men oxirgi mana shu uh, 99 to'qqizinchi yildan beri bilaman birinchi navbatda men o'sha mekasin corporationda ishlaganimda ko'proq Linux operatsion sistemasini ko'proq ishlaganman mainframe zos ibm da de, zos degan serverlari bor u uh, paytlari iz biror narsani o'rgan ya'ni mijoz bilan ishlaganimizda uh, ilovalarni sotganimizdan keyin ilovalarni biz uh, internet orqali o'rnata olmasdik faqat u disk orqali jo'natardik ya'ni diskni jo'natasiz uh, pochta orqali ular uni qabul ka qilardi va uni kompyuterga o'rnatish kerak va hamma ma'lumotlar o'sha kompyuterda qolar edi va buni internet aloqalari tarmoqlari tizimi buni bu muammoni yechdi ya'ni hamma oxiri borib hech kim kompyuterda uh, ilovani o'rnatish uchun pochta orqali masalan diskni olib o'rnatadigan bo'lmaydi hozir hech kim xohlamaydi bu narsani hozir internetga shunday kirasiz download qilasiz shuni o'rnatasiz ya'ni demoqchimanki bu yillar davomida o'zgarishini ko'ryapsiz shakllanib boryapti demak ko'p narsalar izdan nimadan chiqib ketyapti masalan texnika support degan narsalar bor edi ilgari telefon qilsangiz kompyuterim buzilib qoldi desangiz siz o'sha supportga telefon qiladiz support sizni kompyuteringizga ulanib va situzatib berardi ba'zi bir yo'nalishlar o'z o'zidan o'zini kuchini yo'qotib ya'ni kerak bo'lmasligini ko'rsatyapti va natijada ular ishini yo'qotyapti atilaham tushunyapsizmi bu xuddi shunaqa narsada bu mana hozirgi eng kerak bo'lgan yo'nalishlar ham balkim ertadan keyin o'n yil yigirma yildan keyin yoki besh yildan keyin balkim даже yaqin oralarda ham o'z kuchini yo'qotishi mumkin tushunyapsizmi tillar orasida ham ko'radigan bo'lsak programma tillar orasida ham jang ketadi har doim jang ketadi lekin olib borasa bularni tarixi ham kelib chiqishi ota onasi bitta buni olib qaraganda chunki uh, o'zini o'zi hammasi yangiliklarni yaratib qo'ymagan har doim uh, bizda shunaqa narsa bor uh, uh, reinventing the wheel diydi, Why do we have to reinvent ya'ni nima uchun siz yaratilgan o'sha g'ildirakni yana yaratishingiz kerak shuning hmm. uchun biz bor o'sha g'ildirakni ozgina o'zgartirib turib o'shani bir qaytadan ishlatamizda işte qandaydir qandadir qo'shimhaonda qo'shimcha kiritamiz dinamika qo'shamiz ozgina balkim rangini o'zgartiramiz yo boshqa qilamiz qulayliklarni o'zgartiramiz va o'sha bizga kerak bo'lgan joyda ishlatamiz tillar ham shunga o'xshagan ya'ni agar o'sha s tillarini oladigan bo'lsak s tillarini c language ci languageplas bor java bor endi mana bu forralar paskallarni gapirmayapman va shell scripting bor mana shularni olib qarasangiz почти fundamental arxitekturasi til sistemasi sintakslari почти bir xil chunki bitta nimadan olingan endi uh, keyin bilan uh, mana hozir eng uh, object oriented tillarni oladigan bo'lsak mana shu java chunki uh, uh, objectga juda ham qattiq e'tibor berish boshladi bu siz yozayotgan kodlarni ilgari procedural language deyardi ya'ni functional language bo'lardi ya'ni siz bitta funksiyaga bitta narsani yozish uchun bitta funksiyani bajarish uchun siz juda ham ko'p kodlarni yozardingizda va mm -hmm. natijada shu kod mana shu yerda qolib ketardi. va yangi loyihani ishlaganingizda siz o'sha kodlarni yana boshqadan yozishingizga to'g'ri keladi endi object object oriented, ya'ni til pрограммирования shu narsani eitdiki bizda redundant uh, til deymiz ya'ni ortiqcha yozmaslik uchun kam kod yozish va ko'p natijaga erishish va shu kodni siz bemalol boshqa loyihalarda ham ishlatishingiz mumkin bo'ladi ko'ryapsizmi ya'ni o'sha <laughs> sistema ya'ni boshqarish kontrol degan narsani olib kelyaptida programma tilini ichiga ya'ni iyerarxiya degan narsalar bor uni interfeyslari bor abstrakt tillari bor klasslari bor klasslarni o'zi bir jamlagan holda bir ierarxiya olib kelyapti iyerarxiyada shu otani klassi bor farzand klasslari bor ota nima ish qila oladi farzandga qanaqa nimalar meroslarni qoldira oladi farzandni o'sha uh, funksiyani bajarishda metodlar deymiz ularni uh, qaysi darajada ishlatish mumkin va shunga hokazo endi demoqchimanki tillar orasida ham o'ziga yarasha o'zini ustidan ishlash davom etyapti bu davom ketadi davom etishi veb uh, tillari bor uh, endi bu bir besh yi o'n yil oldin php degan til juda judayam bir nimani egalladi chunki uh, pchpni bir yaxshi tomoni ham bor yomon tomoni ham bor undan tashqari payton dadnet uh, deganlari bor microsoftniki datnet languichlari bor undan tashqari perl bor uh, Ruby on rail bor va hokazo bunaqa nimalar juda ham yo'nalishlari ko'p mana hozir o'rtada uh, yoshlarimiz uh, python o'rganaymi Node.js o'rganaymi uh, yoki uh, React o'rganaymi anglerni o'rganaymi mana shularning o'rtasida jang ketyapti ha tushunari ko'ryapsizmi shuning uchun mana shularni bilishlaring ya'ni nimaga man aytaylab aytdimki fundamental ilmlarni biling deganim sababi Uh, siz bitta yo'nalishn o'rganmangda siz hamma o'sha uh, texnologiyalarni sistemalarni va arxitekturani boshlang'ich ilmlarni o'rganib chiqing masalan man sizga hozir uh, uh, php desam yoki man sizga notgs desam yoki python desam shuni olib ketmang sabr qiling o'rganib chiqing paytonn tarixini o'rganing paytonni qachon yaratilgan nimalar qanaqa applicationlar ishlatadi qaysi ilovalar ishlatyapti peshmini o'rganing rub onrani o'rganing javani o'rganing sshapni o'rganing ularni o'rganish sistemasini ya'ni qanchada o'rgansa bo'ladi buni bian buni farqi nimada buni o'rgansam demak mana buni mana buni nimalari o'xshashlari bor ekan Men o'rganishim buni osonroq ekan ko'ryapsizmi vaqt ajratingda mana shu fundamental ilmlar ya'ni yana bir narsani men ko'proq ta'kidlab o'taman IT sohasi deganda chegaralangan bo'lib qolmang one dimensional deymiz unaqa bo'lmang siz multi dimensional, ya'ni ko'p qirrali bo'ling ko'p qirrali ya'ni ko'p mana universallash universal da man ko'p o'zbekistonda uh, iyti mutaxassislar bilan gaplashamanda oddiybitta savol bersam e, man unaqani o'rganmaganmanda yoki bizga o'rgatmaganda biz faqat bunday bo'lib qolyaptizda hmm. nimaga masalan oddiy so'rayman dablyu um, dablu dablyu tarixni gapirib ber nima degani bu HTTP bilan HTTPS farqi nima tcp ip nima degani bu ftp nima degani SSH nima degani mana yani sistema network qanaqa ishlaydi serverni hozir man sizga o'zingiz ustanoовit qilib ya'ni o'rnatib bering kompyuterga mijoz keladi manga o'rnatib bering deydi siz uni o'rnatib bera olasizmi linuxga kirganingizda qanaqa informatsiyalar bilan foydalanasiz to'g'rimi chunki sizni vazifangiz faqatgina ilova yozishdan emas siz ilovani shunday işte, bir mas'uliyat bilan yozingki чтобы ertadan keyin yomon ko'zlar ya'ni har bitta inson ham sizni ilovangizga yaxshilik bilan qaramaydi to'qson to'qqiz e, foiz odam hammasini do'stingiz bo'lsa bittasi har doim dushmaningiz bo'ladi mana shu bir poyzingiz hayotingizni kerak bo'lsa odam toda qiladi ya'ni bularni biz hakerlar deymiz yoki mana shu yomon bir maqsadda sizni yo yo'qotmoqchi bo'ladi yo'lingizdan anaqa qilib yoki sizga dars o'rgatmoqchi bo'ladi ko'ryapsizmi ma? mana shularga e'tibor berish kerak tushunarli keling endi ozroq dasturlash sohasi bo'yicha aynan it sohasini o'rganish bo'yicha suhbatlashsak kuzatuvchilarimiz orasida aynan it sohasiga qiziquvchilar juda judayam ko'plab topiladi va aynan ular o'zlaridan it sohasining mutaxassisi chiqadimi yoki yo'qmi bilishmaydi buni aniqlashtirish uchun bir tajriba o'tkazib ko'ramiz tasavvur qilaylik men it sohasiga qiziqaman va it sohasini o'rganmoqchiman ingliz tili darajam o'rtacha hamda matematika sohasida chuqur bilimlarga ega emasman asosan arifmetikani yaxshi bilaman qo'shish ayirish ko'paytirish ammo aynan qiyin formulalarni bilmayman men aynan it sohasi bo'yicha keta olamanmi ya'ni it sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lib yetisha olamanmi qaran man hozir bitta qisqacha bir ko'zingizni oldiga bitta narsani keltiramiz hozir o'ylaymanki shu sizni savolingizga javobga aylanib ketadi demak keling shu yoshlik yosh farzandlar ya'ni to'rt yosh besh yoshli bolalarni mana shu atrofga to'playmiz to'pladik to'pladik demak o'yinchoqlarni beramiz har xil o'yinchoqlar bo'ladi ya'ni har xil formada bittasi триголник bittasi dumaloq bittasi anaqa kvadrat bo'ladi shakllar bo'ladi va chochib tashlaymizda aytamiz bolalar mana shu o'yinchoqlarni olasizlarda ana u yaxshiga turadida uni har bitta formani o'zini nimasi bor tashlaysizlar deysiz uh -huh. endi uchta kategoriyali ya'ni variantli kategoriyali o'sha formadagi odamlar bo bal, bolachalar balaça, bor yoshlar bor endi e, bittasi boradi ya'ni dumaloq shakldagini borib e, o'sha три ya'ni uchburchak yoki ya to'rtburchakka borib tiqishga harakat qiladi um, tiqib ko'radi bo'lmayapti и e, natijada to'xtab turib shuni man olamanda deydi boshqasiga tiqib ko'raman deydi yoki o'shani ancha vaqt ketadi to'xta demak buni shartni emas man shartni boshqajayga qilib ko'rasam bo'lar ekan degan bir uh, fikrga erishish uchun ancha vaqt ketadi <laughs> okay ikkinchi kategoriyali uh, farzand bolachalarimiz yoshlarimiz bo'ladi boradi bitta dumaloqni oladida haligi to'rtbuchga tiqaman deydi natijada tiqilmayaptida uni oladida boshqasiga tiqib ko'radi n natijada haligi dumaloqni topadi bu ikkinchi kategoriya <laughs> tezroq tezroq ikkinchi kategoriya odamlar uchinchi kategoriya odamlar uh, bolachalarimiz boradida haligi dumaloqni hali uchburchakka tiqib o'tiraveradi uh -huh. minut o'tadi besh minut o'tadi o'n minut o'tadi va natijada haliginda natija yo'q albatta shuning uchun um, e, anaqa avvalambor yana bir aytaman alloh Allah taolo bergan rizq uh, berganini uh, siz olasiz uh, uh, yaratgan olloh beraversa uh, rizqingizni shunga shukrona qilib uh, lekin afsuski uh, hammadan ham aytib chiqmaydi to'g'risini aytaman unga mehnat o'sha aytganingizdek mehnat muammo yechadigan inson bo'lishingiz kerak sabr toqat man filosofiyam shunaqa bo'lganki har doim og'ir mehnat qilgan odam og'ir mehnatdan oxiri aqlli mehnatga aylantirib yuborish kerak agar siz yoshingiz o'tgan sari hali ham shu og'ir mehnat qilayotgan bo'lsangiz demak qayerdadir siz noto'g'ri yo' taktikangizganqayerdadir har bitta intellektуальный ya'ni intellekt odam nimasi borga intelligentsiyasi baland odam o'zini ustidan har doim ishlab borish kerak xatolardan o'rganadi o'zlarini o'sha yutuqlaridan analiz degan narsalar bo'ladi uni ko'rib borib nima qilishim kerak ya'ni ozgina bo'lsa ham shaxmat bo'yicha grassmayster bo'lmasangiz ham shaxmatdan xabaringiz bo'lishi kerak ya'ni haligi shaxmatni o'ynayotganingizda siz raqibingizdan bir qadam oldin o'ylashni boshlaysiz demak hozir manga peshkani beradi man okey haligi turetskiy gambit degan yo'llari bo'ladi голландския zashita deganlari bo'ladi demak man hozir peshkani bersam man ofitserni olar ekanman hayotda ham mana shunaqa narsada qanaqadir bir taktika paydo bo'lib qoladi odamdada mana bunaqa qilsam demak manda mana bunaqa ikki barobar manda foyda keladi ba'zi bir foydalar sizga ko'rinmaydi hozir natijasini bermaydi keyinchalik sizga katta daromad ko'rsatadi aynan suhbatimiz jarayonida kelib chiqayotgan xulosa shundan iboratki ko'pchilik insonlar ayni bir kasbni it sohasini olmaylik mayli boshqa bir kasblarni egallaganda o'z sohasida qotib qoladi ya'ni o'z ustida ishlashni to'xtatadi va shu boisdan ham menimcha ularda rivojlanish bo'lmaydi keling endi o'zbekistondagi ayrim bir sohalar haqida jumladan IT sohasi haqida suhbatlashsak butun dunyoda IT sohasi jadallik bilan rivojlanib boryapti aynan o'z yurtimizda o'zbekistonda it sohasini rivojlantirish uchun nimalar qilish kerak tasavvur qilaylik kimdir sizga kattaroq mablag' taklif qilsa yoki yaxshiroq bir loyiha bilan chiqsa IT sohasini rivojlantirishga o'z hissangizni qo'shasizmi albatta bu yana bir bor quyidagi aktual bir savol bo'ldi mavzu bo'ldi hamma joyda hozir o'zbekistonda viloyatlarga mana ko'p chiqaman bu sohada mani maslahatlarim juda judayam ko'p demak endi elementar narsadan boshlaymiz mani shunchadan mana to'rt oy bo'ldi besh oy bo'lyapti kuzatib kelayotgan keling avvalambor mamm muammolardan gaplashadigan bo'lsak avvalambor bu internet internet ya'ni aloqa connection birinchi o'rinda internetni biz atishimiz kerak okay nima uchun internet bizga kerak bo'ladi chunki agar biz chet ellik bilan chet ellik IT korxonalar bilan hamkorlikda ya'ni boshqa korxonalar bilan hamkorlikda ishlaymiz işlem, desak mana shu o'zbekistondan turib amerika avstraliya angliyalar bilan birinchi o'rinda aloqani o'rnatishimiz kerak yaxshi чтобы ertaga <laughs> zumga kirganda qotib tushunmayapman eshitmayapman yaxshi men fiyelanni olmadim yoki mana bu haliham ablod bo'lyapti ham download bo'lyapti bu muammolarni birinchi o'rinda yo'qotishimiz kerak. bu birinchi bizni dushmanimiz internet ya'ni nimalarni kuchaytir internet en tezligini kuchaytirshimiz kerak farqi yo'q endi tushunaman telefonlarda ya'ni mobil telefonlarda tog'larga chiqsangiz yo boshqa chiqsangiz uzilib qolishi mumkin man bilaman amerikada ham ba'zi bir joylarda bu bo'ladi man har doim five g deb aytmayman five g faqat katta shaharda nyu york chicagoda mayamida bo'lishi mumkin lekin chetroqqa chiqsangiz to'rt g bo'lishi mumkin lekin zato koi deydi ya'ni har doim bor nima endi ikkinchi masala mana bu hozir yoshlarni malakali uh, bir kadrlarni yetishtirish uchun mana hozir juda judayam ko'p uh, korxonalar nimalar ochilgan o'quv markazlari ochilgan o'shulardan uh, bittasi o'zimni do'stim uh, bobur akulxonov o'zini uh, bobur akulxonov akademiyasini ochgan uh, yana uni raqobat nimalari bor boshqa uh, atrofda nimalari bor man hozir ismlarni ko'plarini eslolmayman ko'proq muammo uh, shundan bo'lyaptiki biz it mutaxassislarini o'rgatyapmiz ularni e, ya'ni o'sha programma qilishga o'rgatyapmiz yozyapti ular qilyapti lekin oxiri boribdaromad Lek д ularni ish e, bilan ta'minlash <laughs> muammo bo'lyapti ularni mana hozir statistikani qaraydigan bo'lsangiz juda ko'p aytishnik anaqalar bir ikki yil uch yil oldin bir trend bo'ldi bu juda bir, bir hayp bo'ldida hamma kirib oldi kirib oldida boshida rosa qiziq bo'ldi mayli molini sotdi qo'yini sotdi moshinasini sotdi bor nimasini qildi mana shuni o'qiymankan dedida kirib oldida ha bo'ldi yaxshi bu yomon emas lekin bitirgandan keyin nima bo'ldi olti oy bitirdi sakkiz oy to'qqizoy bitirgandan keyin haligilar как будто haligi kimdir poyezddan tushirib qoladida o'zi qolgani пешком pe o'zing ketaver degani haligi poyezd ketdida siz orqada endi nima bo'ladi menga men o'yladim poyezda ketaman oxirigacha dedim yo'q o'zi qolib ketdi Uh, endi mana shu narsalarni ham biz hozirgi uh, talabalarga uh, hozirgi iyt qiziqqanlarga ha shularni ham tayyorlab olishimiz kerak menтальныйda uh, sen qolib ketmading sanga просто fundamental ilmni berishga harakat qildik endi uyog'ini san o'zingni o'zing qo'lga olishing kerak uh, tajriba olish uchun demak o'sha aytganimizdek ingliz tili обязательно kerak bo'ladi ingliz tilini baribir qaysi bir me'yorda uh, suhbat uh, darajasiga olib kelishingiz kerak gaplasha olishingiz kerak o'sha uh, masalan amerika qo'shma shtatlarini birorta korxonasi bilan hozir uh, Uh, bir shartnoma uh, qursangiz amerika qo'shma shtatlaridagi amerikanslar masalan sizni darajangizga hech qachon tushmaydi ular shunaqa bir madaniyat shunaqa xalqki men deydi senga pul beryapman deydi sen deydi meni ishimni qilib berishing kerak nima uchun uh, man seni tilingni o'rganishim kerak deydi yoki men seni nima uchun sani anaqalarngga to'g'ri moslashshim kerak deydi san qilgin deydi mana sanga aytgan pulingni beraman deydi qilib ber shinga deydi ko'rdingizmi hech keyin mana bu o'zbekcha inglizchani yaxshi bilmas ekan keyin nimaga IT bu kompetensiya ya'ni bu raqobat degani mayli qila qilolmasang boshqasiga beraman deydi raqobat kuchli sohada. raqobat juda yam kuchli nima uchun hindiston uh, IT sohasida rivojlanib ketyapti pokiston qo'shilgan hozir rossiya belarussiya qo'shilgan nima deb o'ylaysiz chunki jahon standartini ular o'ziga standart qilib oldi shuni o'zgarishga majbur bo'ldi demak shu jahon standart shuni talab qilyaptimi demak bizga ma majburmiz biz aytolmaymiz yo'q ular bizni standartimizga boradi yo'q hech qachon bo'lmaydi omma sivilizatsiya o'sha taraqqiyot qayerda bo'lsa biz majburmiz o'sha oqimga kirib ketishga oqimga qarshi <laughs> hech qachon boraolmaymiz shu kerakmi okay ikkinchi yigitlarimizni qizlarimizni uh, yana ham yana ilmlarini tajribasini bo'y qilish uchun bizga o'xshagan mutaxassislar bor chet elda o'qib yillar davomida akademik ilm olgan katta katta kompaniyalarda ishlagan o'tirib amerikanslar <laughs> bilan <mısırmsal>, ishlagan <laughs> tajribaga ega tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarimiz juda ham ko'p ularga imkoniyatlar mana prezidentimiz tabriklaymiz yangi uh, yangi saylovda muvaffaqiyatga erishib yetdilar uh, inshaalloh o'ylaymanki yana ham yangi nimalarni olib keladi deb o'ylayman o'tgan yilgi safargi qilgan itga bo'lgan munosabatlari man kuzatib boryapman juda katta mana shuning uchun ham bizda erkinlik bor mana shunaqanigi davom etaversak man o'ylayman keyingi esh yillik uzog'i bian besh yil ichida it infrastrukturasida o'zbekistonda juda katta o'zgarishlar bo'ladi faqat biz chet elda o'qigan nimalarni e'tiborni olishimiz kerak mana o'imizni vatandoshlar ko'p amerikanslarni olib keling demayapman avsrliyai ruslarni olib keling demaygan o'zimizni yetarli mutaxassislarimiz to'lib yotibdi garvard universitetida o'qigan mitda o'qigan yil mana o'zimizni vazir biz o'sha davrda birga o'qib birga ketganmiz sherzod shermatov masalan ye universitetlarida o'qigan masalan yigitlar juda judayam одаренный талантливый nimaga prezidentimiz tanlagan shularni nimaga kelajakda yoshlarimiz baribir zamon bilan zamon nimasi bilan birga ketadigan shunga o'xshagan ligitlarni ko'proq qilishimiz kerak chunki man misol qilib aytsam mana o'zbekistonda o'qib hali chet elda yoki boshqada ishlamagan o'qituvchini olib kelsangiz mani olib kelsangiz ikkalamiz o'tirib dars bersak bizni taktikamiz sal boshqacharoq bo'ladi metodikamiz nimaga bu odam kitobda o'qigan youtubeda ko'rgan bo'lishi mumkin lekin man o'sha yerda o'tirganman haqiqiy muhitni ko'rgansiz haqiqiy muhitda bo'lganman o'sha jarayonni ko'rganman chunki itda sizo'lamango'tib olib agar hayot shunaqa go'zal mazza qilib ishlaysiz bo yo'q baqir chaqir janjal pressa ya'ni ha juda qattiq bersa baqirib so'kinib ketadi nimaga u yerda mana shunaqa hayot ish jarayoni qanara ish jarayoni uni ko'rmaysiz baribir b ra o'qiganida youeda ko'rganiz nimani his qilasiz sizni qilgan xatolaringizdan bo'shingiz kelib kerak bo'lsa ishdan ishdan haydatib yuboraman nimaga bunaqa oddiy xato qilasiz kirasiz ddabe ba kirib drop table qilib yuborasiz trank qilib yuborasiz bilmagan holda bunaqa xatolarni faqat siz yashab ko'rishingiz kerak uni siz ana shunda yoshlarga o'rgatsangiz sizda ular boshqacha ilm oladi chem kitobda o'qib olgandim youtubeda ko'rgandim amerikada mana bunaqa qilar ekan azizlar o'quv markazlariga aytaman ozgina sarmoyangizni sarflang yaxshi yigitlarimiz qizlarimiz bor o'zbekistonda o'qigan baribir yaxshi yomon demayapman lekin baribir shu muhitda it amerika qo'shma shtatlari itni yaratgan davlat hisoblanadi hamma narsa ushdan yaratilgan o'sha uh, kompyuterni internet oladigan bo'lsak ibm yaho facebook uh, silikon voladagi hamma nimalar oracle nimaki kompaniya katta kompaniyaayting amerikada yaratilgan shuning uchun amerika juda bizga katta ibrat uh, uh, bo'ladigan bo'ladigana davlat hisoblanadi o'shaning uchun har doim aytaman uh, ozgina mablag'dan ayamang -ay shu inson sizga ikki uch barobar to'rt barobar qilib sizga sarmoyangizni olib keladi tushunyapsizmi amerika bilan bitta shartnoma eksklyuziv qursak hamma qiyinchiliklaringiz yuvilib ketadi yuvilib ketadi nimaga uh, statistikani aytadigan bo'lsak uh, hindistonni iqtisodiyotini haligi uh, ichki nimalari vvp deydi o'shandan uh, bir yuz o'ttiz ikki milliard dollar yiliga kelayotgan daromadi bu iytdan keladi uh, o'zbekistondagi ellik besh milliard hammasi bo'lib ichiga paxtachilik qishloq xo'jaligi uh, anaqa hammasi kirib ketadi uh, u faqat itini o'zida endi man o'zbekiston bilan hindistonni solishtirish niyatim yoq lekin tasavvur qiling agar biz it sohasini it bozorini o'n foizini o'zbekistonga yo'naltirib qolsak shu mutaxassislarni yaratsak shular ba bajaradigan bo'lsa bu juda katta iqtisodotimizni не только uch barobar to'rt barobar воtubdan o'zgartribyuoradi to'g'ri boisi it aynan yigirma birinchi asrda barcha tarmoqlarni ildizida turibdi desak ham bo'ladi juda mubolag'asiz albatta Uh, o'n yil avvalgi jon toshmatov bilan aynan bizni studiyamizda ayni lahzalarda o'tirgan jon toshmatovni qanday farqi bor um, tajriba har tomonlama hayotiy mm -hmm. uh, ish sohasi uh, bo'yicha ko'rib borasiz o'rganib borasiz uh, o'zingiz uh, haligi bola iqq uh, issiqda qaramasdan uh, kuyib yuborsa haligi tiliniz kuyadiyu xatolardan xulosaqili xatolardan xulosa qilasiz man o'zimni eng baxtliyor baxtli bir inson deb hisoblayman o'zimni to'g'risi chunki ollohga beminot shukrnonalar bo'lsinki yaxshi insonlarga ergashishga harakat qilganman pozitiv hayot kechirishga harakat qilganman m Ma vaqtimni ko'proq unumli faqat üst, o'zimni ustimdan ishlashga harakat qilganmanda o'z vaqtimda ko'proq haligi bemanachilik haligi ba'zi bir hayotda aloqasi yo'q yordam tegmaydigan mavzular bilan uncha shug'ullanmaymanda shuning uchun harakat qilaman shu insonlar bilan uchrashsam ham qanaqadir bir pozitiv energiya almashishga harakat qilaman yaxshi jihatlarini olib k yaxshi jihatlarini harakat qilaman iloji boricha shu suhbatda ham bir yaxshi bir manda taassurot qols qoldirsam shu inson to'g'risida man o'zim yaxshi qoldirsam ertadan keyin dunyo baribir nima deydi yumaloq deydimi yer shari qachondir baribir qaytadir uchrashib qolamiz haligi odam ka hey ochiq quchoq bilan ko'rib y mana shu ison bi lan ko'rihganedim qachonir deb haligi kutib olishni bir biriga bo'lgan mehr muhabbat bo'lishini man xohlayman ertadan keyin yoshlarga bir legasi deymiz ya'ni bir qanaqadir bir bir mazmunli bir nima qoldirish yoshlarimizga mana man o'zimni farzandlarim bor qizlarim ularga man har doim ertadan keyin otam mani otam qilgan ishlarni men ham qila olaman faxrlanib demak otam manaqa joylarda o'qidimi man ham shundan kam bo'lmasligim kerak man ularga shunaqa narsalarni berishim kerak mana shunaqa narsalari ustidan man qilamanda shu mani farqim yoshlikdagi man tubdan juda o'zgardi demayman chunki o'zi yoshligimda ham odamda ota ona bergan fundamental o'sha işte, tarbiya boru o'sha narsa o'zgarmaydida yangi ilmlar yangi tajribalar qo'shilishi mumkin lekin ildiz shu sizni olgan uh, tarbiya baribir qoladi shu narsa masalan o'n yil yigirma ellik yildan keyin man o'sha jon toshmatovman faqat sizdagi tajriba bilim xulosalar hayotda shu narsa, hayoo'gardi да o'zgaradi xolos lekin meni ichimda iymonim, vatanga bo'lgan sevgi muhabbatim xalqimga bo'lgan mehrim masalan ota onam ertangi oxiratda baribir biz yaxshi narsalar qoldirishimiz mas'uliyatli bo'lishimiz bu narsa o'zgarmaydi o'ylaymanki qolgan fuqarolarimizda ham do'stlarimizda ham o'zgarmasligini xohlayman shu narsani albatta chindan ham shunaqa keling suhbatimizni yakunida chiroyli o'zingizni rejalaringiz kelgusiga qo'ygan maqsadlaringiz haqida hamda aynan bizni kuzatib turgan yoshlarga nima degan bo'lardingiz ular o'zlarini maqsadlariga erishishlarida va o'z hayotlarini qaysidir ma'noda yaxshilik sari borishida nimalar qilishlari kerak ajoyib yana bir savol bo'ldi sizdan Mashhurxon, rahmat avvalambor mani planim bo'yicha gapiradigan bo'lsak biz hozir o'zbekistonda toshkentda vodiyda Uh, it korxonalari ya'ni uh, hamkorliklar bilan o'sha uh, uh, yaxshi bir insonlar yaxshi bir kompaniyalar qiziqib it sohasini yana ham takomillashtirish yana ham nima qilish kengaytirish bo'yicha ishlar olib boryapmiz keyingi yaqin oralarda xudo xolisi yangi kompaniyalarni kutib qolasiz uh, bu kompaniya nima beradi uh, Men o'zi amerika qo'shma shtatlaridan sizlarga men tajribamni olib kelib bu uh, yerda biz o'quv sistema bo'ladi bizda o'quv tizimi bo'ladi lekin biz har xil kategoriyalarga bo'lamiz demak shu boshlang'ichlar bo'ladi o'rta bo'ladi va biz ko'proq e'tiborni tajribaga beramiz ya'ni bularni amaliyotga beramiz albatta yani. man amerika qo'shma shtatlaridan turib it sohalari it kompaniyalari bilan ishlagan holda ular bilan kontraktlar tuzib u yerdan it ishlarini o'zbekistonga olib kelmoqchiman o'zbekistonga olib kelib juda katta sarmoya bo'ladi o'zbekistonga endi tasavvur qiling agar bizni it muhandislarimiz bizni dasturchilarimiz ertaga masalan soatiga o'n dollar yigirma dollar o'ttiz dollar qirq dollar ellik dollar soatiga ishlashni boshlasa bularni hayoti tubdan o'zgarib ketadi kvartiralar olish mumkin moshinalar olish mumkin ertadan keyin qolgan aka ukalari ota onalarga javob berishi mumkin bu pul iqtisodga juda katta yordam beradi mana ko'rasiz уже yoshlarni o'zi maktabdan turib oi miyasida и to'xta man mana akam tog'am iytda ishlab uyini mana bunaq qilib yubordi hayotini manna o'zgartirib yubord Uh, dubaylarga dam olyapti palonjadaanaqa qilyapti yevropaga chiqyapti demak it it deydida maktabdan o' boshlaydi ta'sirda bu har doim pozitiv motivatsiya beradida atrofdagi insonlar baribir albatta uh, sizni maqsadingizga erishishingizda ham ko'p ahamiyat kasb etadi albatta ade. albatta shuning uchun biz uh, mana o'shaning be uchun bekorga aytmadim chet elda yashab uh, tajriba olgan akademik ilm olgan vatandoshlarimizni ulardan um, foydalanishimiz kerak xalqimiz uh, mana bu dae prezidentni nimasigacha yetib borsa ham shu narsani aytishimiz kerakki nima uchun man chet elliklarga mana pullarni berib yotishim kerak uh, agar mani o'zimni vatandoshim mani o'zimni o'zbek o'g'lonim chet ellarda boshqa joylarda o'zi zo'r ilmli nimalari bo'lsa nima uchun man ularga imkoniyat bermayman degan narsalarga biz yonda hozirdan ertadan keyin mana bu o'tayotgan yosh kelajak o'zbekistondan man ketdim bu yerda mani yaxshi anaqa qilmayapti deb o'zimizni kadrlarimizni yo'qotib qo'yamiz kadrlar ketaveradi bu yerdan bu kadrlarni bu yerda yashash uchun biz imkoniyatlar yaratishimiz kerak ularga hurmatlarini ko'rsatishimiz kerak mana ko'r misol deylik mana palonchi akademik ilmi bor tajribasi bor besh yil facebookda ishlagan o'n yil ibmda ishlagan yo boshqa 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 mana kelib o'zbekistonga bizga yordam beryapti yoshlar ko'rib demak mani ham kelajakda shu narsa kutyapti ekan deydi aynan xorijda ola oladigan tajribamni ta'limimni o'zbekistonda ham ola olaman degan fikr uyg'onishi kerak ularda demak bu uchun o'sha o'zimizning mutaxassislarni aynan o'zbekistonga jalb qilish kerak siz aytgan o'sha loyiha farg'ona vodiysida adashmasam boshlanadigan loyiha natijasida o'ylaymanki ham o'zbekiston iqtisodiyotiga ham aynan o'zbekistonlik it sohasiga qiziqayotgan va yeah. yosh avlodlarni menimcha kelajaklari yaxshi bo'lishida va yaxshi daromad qilishlarida umuman o'zbekistonga uh, ham yoshlarga ham menimcha uh, katta foyda keltiradi deb o'ylayman bu ishlarda sizga kattadan katta kuch quvvatlar tilayman bunaqa loyihalarni o'zbekistonga qilishda sira charchamang aynan bizni studiyamizga bugun tashrif buyurib mana shunday uh, pozitiv fikrlarni yoshlarga uh, bergan uh, ta'lim tarbiyangiz deymizmi tavsiyalaringizni tavsiyalaringiz uchun kattadan katta rahmat aytamiz yana bir bor rahmat katta rahmat xush sizga ham uh, minnatdorchilik bildirib qolaman shuncha vaqtingizni ajratib mana tomoshabinlar obunachilar bilan m tanishtirib man bilan gaplashganingiz uchun katta rahmat rahmat sizga ham qadrli o'zbek live kuzatuvchilari agar sizga suhbat yoqqan bo'lsa layk bosishni hamda kommentariyada o'zingizning iliq fikrlaringizni qoldirishni unutmang va biz keyin yana davom etamiz va shu inson kabi suhbatdoshlarni taklif qilishda va sizga foydali bo'lgan suhbatlarni uyushtirishda davom etamiz xayr salomat bo'ling